Assalomu alaykum, mening kuzatuvchilarim. Xabaringiz bor. 8-fevraldan boshlab yangi qomat sari sog'lomlashtirish marafonini boshlamoqdamiz. Bu marafon 3-chi marta o'tkazilib, mana yozda va kuzgi marafonimizda ishtirokchilar juda ham yaxshi natijalarga erishdi. Va quyida siz u marafon ishtirokchilaridan olgan natijalarimiz bilan tanishishingiz mumkin. Sizlarni esa yangi marafonimda kutib qolaman. Birgalikda sog'lomlashish, uzoq umr ko'rish va ortiqcha vazndan xalos bo'lishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Men eng avvalo shu marafon tashkil qilgan Dilobarga kattakon rahmat aytmoqchiman. Bunaqa professional darajada bizga shunaqangi marafon o'tkazib, bunaqa bilimlar berdilar. Bunaqangi raznobrazni ratsion, umuman boshqacha yengillik bo'ldi. Men uchun kattakon bu yengillik bo'ldi. Bunaqangi umuman och qolmasdan, juda ham komfortni, men uchun juda ham komfortni o'tdi marafon. Yana psixologik poddержка, bu yoqdan Zilolaxon diyetologga ham savollarimizga tinmay javob berganlari uchun kattakon rahmat. Marafondan qatnashganimdan juda ham xursandman. Tashkil qilganligi kattakon minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Assalomu alaykum aziz go'zal ayollar, yangi qomat sari marafonining 2-chi fasl ishtirokchilari. Men 1-chi fasl ishtirokchisi Hidiyatova Nigora. Shu kungacha 14 kilo vazn tashadim. 1-chi faslidan beri 2-chi fasliga ham mana kechadan kecha Dilobar Habibullayevnaga murojaat qilib, meni qo'shing guruhingizga. Men ham o'zim kerak, chunki Xudo xolisi noyabr oyida to'yimiz bor. To'ygacha yana 5 kilo vazn tashab olay dedim, chunki chiroyli bir ko'ylak ko'rdim. Bu marafon nima beradi? Bu marafon o'zimizni sevishni o'rgatadi. Avvalambor men o'z-o'zini sevmay qolgan, tushkunlik kayfiyatida har doim yuruvchi, ko'p asabiylashadigan inson sifatida aytaman, bu marafon 100%ga ayollarimizni o'zgartiradi. Assalomu alaykum. Marafon haqida o'z fikrimni bildirib o'tmoqchiman. Marafon eng avvalo ayol kishi o'zini sevishi kerakligi, qadrlashi kerakligini o'rgatdi. Hamma narsa ovqatlanishimizga bog'liqligini, ayrim mahsulotlar organizmimizga tushgandan keyin nima salbiy oqibatlarga olib kelishini bilib oldik. 2 hafta unchalik katta muddat bo'lmasa ham, ko'p narsalarga erishsa bo'lar ekan. Eng avvalo kuchli xohish va maqsad bo'lsa bas. Marafonda bizga kuchli motivatsiya berib, qo'llab-quvvatlagan marafon tashkilotchilari va Dilobarpamga katta rahmat aytaman. Bunaqa marafonlardan ko'pini tashkillashtirishda ularga Allohdan kuch-quvvat so'rab qolaman. Rahmat.